Paxtasorni etik kiyib kezganim, Andijon deb uyqusidan kechganim, joy o'rniga xalq g'amini yutganim. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, xalqim deya yonib kuyganim. Yetimning boshini silab suyganim, oromini shu elga fido qilganim. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, charxning siz ko'rgan ol 3 davrini ham, sovxozda to'kilgan terlaringiz ham, kular chog'da kelgan ayriliqni ham. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, bedorlikka sabab bo'lgan yillarni, tuzuklarni o'qib o'tgan millarni, tulpor minib xordi qolgan dillarni. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, ipak qurti boqib barg kesgan yigit, paxta dalasidan uchgan ul burgut, boshingizda onasiz to'lg'ongan bulut. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, boshga ne savdolar solmaskan falak, men sizning dardingiz bo'lolmay xalak. Taqdir uchrashtirsa bo'lib charxpalak. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, Allohning suyganisiz osiy banda, kech orom topolmas turar azonda, g'am chekib elin deb yashar armonda. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi, kuzatdim ko'p bora olisdan sizni, kechiring ko'ngilni og'ritsa so'zni, xayolga cho'milmang berilmang axir. Ayting boshingizdan nelar o'tmadi. Andijon viloyat hokimi Shuhratbek Qo'shaqboyevich Abdurahmonovga Go'zal A'zam qizidan.